qilib boruvchi 5 ta hakam edi. Super og'ir toifa. Birinchi bo'lib ringga qizil kiyimda jang olib boradigan Puriya Amiri chiqib kelyapti. Amiri 24 yoshda Tehrondan. Endi esa o'zbekistonlik Lazizbek Mulllajonov mana shu turnir ochilish marosimida bayroqni ko'tarib chiqqan og'ir toifali bokschimiz Jalolovning izdoshi ring tomonni yo'l oldi. G'alaba yor bo'lsin. ...1999 yılda tug'ilgan 13 may kuni Farg'ona viloyati Farg'ona tumanida ...2012 yıldan beri boks bilan shug'ullanib kelyapti. Yoshlar o'rtasida Osiyo chempioni 2018 yil Tailandda. Harbiy bokschilar o'rtasida jahon chempioni Moskvada. Bir necha bor O'zbekiston chempioni. Murabbiy Alisher Toychiyev. Doimiy murabbiy. Piroska Beki, vengriyalik referi ayol ishlaydi mana shu jangda. Birinchi raund bu kiyimda ham yurtimiz chapaqay stoykasida harakat qilishni boshladi. Markazni egallashga urinyapti Mulllajonov. Yaxshi 1-2 bilan boshlab oldi. Qo'l jab raqibning urinishini bartaraf etdi. Chap qo'lni ham ishga soldi. Amiri hujum tashkil etdi kutilmaganda. Yana Amiri 1-2 bilan kirib boryapti. Yaxshi zarba o'ng qo'lda yaxshigina silkitib qo'ydi Amirining boshini jab bo'lishiga qaramasdan. Amiri tezligi bor ekan, mana ko'rib turibsiz. Bilmaganda u ham 1-2 bilan ishlab qolyapti. Xavfli, juda ham xavfli hozir o'ng qo'lda. Amiri hujum tashkil etdi. Mulllajonov sal harakatni yengilroq qilmasa bir joyda turib qolyapti. Hujum qilgan paytda aynan Amiri zarba berib qolmoqda. Yaxshi, zo'r. Yaxshi kombinatsiya. Birinchi raundning oxirgi daqiqasida Mulllajonov faollashdi. Tashlandi hozir. Amiri klinch orqali chiqib ketdi hujumdan. Sal sirpanib ketdi ushbu zarba ketidan mana o'ng qo'lda zarba yurlashga muvaffaq bo'ldi. Mana nihoyat sal yengil harakat qilishni boshladi Lazizbek. Kombinatsiyadan qutulib qoldi buning evaziga.
va yakun yaxshi bo'ldi Mulojonov uchun. Umumiy raundlar bo'yicha holatni esa hozir bilib olamiz. Demak, Lazizbek Mulojonov birinchi raundni 4-1 hisobida o'z foydasiga yozib qo'ydi. Ajoyib. Zo'r. Bizga doimiy ravishda mana shu translyatsiya jarayonida ma'lumotlarni O'zbekiston boks federatsiyasi matbuot xizmati aziz To'xtamurodov yetkazib turibdi. Yaxshi faoliyat olib boryapti Serbiyada. Bu sohani yaxshi bilgan inson sifatida aytayapman, yaxshi ishlayapti. Ikkinchi raund. Yana footwork qo'shdi Mullajonov. Tanaga hujum. Qo'lni baland ko'tardi. Yaxshi. Oba, yaxshi chap qo'l. Kuchli zarba yo'llay oldi Mullajonov. Ana shu tomonlarni o'zgartirish, harakatlanish Mullajonovni boshqa darajaga olib chiqdi birinchi raundning o'zida. Yaxshi o'ng qo'l. Aynan qayd etilgan zarba. Amiri ham hujumga o'tdi. O'ng qo'l yana ketidan chap. Zo'r hujumlar tashkil etyapti Lazizbek. Mana bu yerda ozgina turib qoldi. Chalg'ib qoldi. Hujum. Pauza, hujum. Nazorat qilyapti Mullajonov, ritmini ushlab oldi. O'ziga qulay masofani, tezlikni aniqlab oldi. Raqibidan yengilroq nafas olyapti. Hozircha hammasini to'g'ri bajaryapti. Muhimi hozir konsentratsiyani yo'qotmaslik, raqib xavfli. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Hammasi to'g'ri. Opa, mana bu yerda o'tkazib yubordi Mullajonov. Javob qaytardi. Opa! Baravar. O'tkazdi ham, urdi ham. Yaxshi. Fint ishlatdi hozir Mullajonov. Bitta qo'lini ko'rsatib, narigisi bilan urdi va o'tdi ana shu kombinatsiya. O'g'ir jangda yana chiroyli ishlab qo'yishga ham imkon topyapti. Bu plus, bu katta plus. Boks muxlislari uchun buni hakamlar o'zlari uchun e'tirof etishlari kerak. Tugadi raund, ajoyib raund. Menga misol birinchisiga nisbatan ikkinchi raund juda ham yoqdi. Hakamlarga yoqqanmikan? Bu raundda ham 4-1 hisobida Lazizbek Mullajonov g'alaba qozonyapti. Yaxshi 18 to'rtta hakamda. Bitta hakam kech Lazizning ustunligini ko'rgisi kelmayapti, mayli. Imkon bor hali. Uni ham e'tiborini va simpatiyasini qozonishga. Round 3.
3 round. Ketta. Bitta yaxshi round, bitta sifatli round va delicious oriya kutib turibdi. Endi tabiiyki Amiri faollashdi. Tabiiyki vabank boradi. Mana hozirgiga o'xshab o'tkazib yuboryapti Lazizbek. Afsuski boyigidek footworkni aktivlashtirmasa bo'lmaydi. O'zi bosim qilyapti. Eng yaxshi himoya bu hujum. To'g'ri. Qo'shilamiz, ammo sal xavotir olishimizga ham sabab bo'lyapti bu hujumlar. Chaqirayapti Amirini. Sal aytayapman-u, fintlar ham qo'llashga imkon topyapti Mullajon. Zo'r o'yin qilyapti raqibi bilan. Xohlasang ur. Ursang javob olasan. Yetib olsang zarba berishga yo'l qo'yishim mumkin, ammo javobini darhol qaytimiga qabul qilib olasan. Hozircha ish beryapti mana shu o'yin. Hech narsa bo'lmadimi? Mayli, mayli, ishondik. Yaxshi. Bitta nuqtani topib, ikkalasi hujumga o'tdi. Qattiqroq turish kerak endi. Ey, qo'lni ko'tar Lazizbek. Sen-ku o'zingga ishonasan, biz xavotir olyapmiz. Qo'lni ko'tar Lazizbek. Yaxshi, chap qo'l. Amiri og'ir nafas olyapti-yu, baribir xavfli-da. Mushtida olov bor hali. Sekund. Ochiq boks. Qarshi emas Mullajonov. Bunday jarayonga ham aktivlik ko'rsatish kerak bardi. Va xuddi shu ishni qilyapti Lazizbek. On sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Gong. G'alaba. Ajoyib. Lazizbek Mullajonov keyingi bosqich masalasini hal qilyapti. To'g'ri, 3-chi raundda tan olaylik, eronlik ham ancha mehnat qildi va muvozanatni tikladi aynan 3-chi raundda. Lekin undan oldingi 2-ta raund hisobiga Lazizbek masalani hal qilgan bo'lishi kerak. Mana shunday raqobatli janglar tarbiyalaydi baribir. Raqobatli janglar orqali musobaqaga kirishish jarayoni nima deymiz? Samaraliroq kechadi. Oson deya olmayman, samaraliroq kechadi. Amiri ham ishonyapti g'alabasiga. Rahmatjon Ro'zoxunov. Blue. Lazizbek Mullajonov O'zbekiston ishonchli g'alaba. Ha, oxirgi raund sal xavotirli o'tdi. Biroq umumiy kartinada Lazizbek dominantlik qildi va odatdagidek bizning bokschilar raqibga maksimal respekt namoyish etishadi. Omad tiladi Puriya Amiri ham. Rahmat raqobat uchun Amiriga, chunki boya aytganimdek bokschimizning o'sishiga xizmat qiladi ana shu raqobatli jang. Tabriklaymiz Lazizbek Mullajonovni, uning jamoasini, murabbiylarini. Hammasi oldinda, hali og'ir sinovlar oldinda. Keyingi bosqichda delicious Puriya bilan og'ir jang kutyapti. Unda ham g'olib chiqishiga ishonamiz. Demak,
Сербиядан.